Birini topsam, biri yo'q, birini topsam, ikkinchisi yo'q. Shahir, qayerdasan? Jo'ra, yoqqa kel. Singilcham bo'ladi, jo'ra debman. Oh, Terduga o'qiydiganlar bormi, deydi. Ovozini. Shahir, qayerdasan? Mana bu o'zi anavingizda ko'plar, друзья ngizda ko'plar surxondaryolikmi deyman a? Ha, bor, qancha muncha. Ko'p emaskan. Sanoqli. Yomon. Nima qildi surxondaryoliklar bo'lsa, tavba qildim, ey. Hech narsa qilmadi, pastdan yozyaptiku, terda o'qiydiganlar bormi deb, o'shanga deb. Assalomu alaykum. Kim ko'pim bo'lsa ekan, Khadija. Ana, keldi. Oyim bo'lsa. Shahinni chaqirish kerak, u qayerga ketib qoldi? Keladi. Qizida aka, assalomu alaykum. Поделиться qilaylik. Umr aka, rahmat ko'p. Qalaysiz, akajon, yaxshimisiz? Xush keldingiz. Rostdan antiladarning tovushi kelyapti kimdadir. Iltimos. Смотри.